Ijtimoiy tarmoqda tarqalgan ushbu videoda bir qarashda biror holatdan norozi bo'lib ko'chaga chiqqan odamlar tasvirlangandek tuyuladi, ammo unday emas. Videoga berilgan izohda holat Olmaliq kon metallurgiya kombinatiga ishga kirish niyatidagi odamlar to'planishi natijasida yuzaga kelgani aytilgan. Kombinat axborot xizmati buni tasdiqlagan va Olmaliq shahridagi korxona va tashkilotlar, xususan Olmaliq kon metallurgiya kombinati ishtirokida metallurg madaniyat saroyida tashkil etilgan bo'sh ish o'rinlari yarmarkasida talabgorlar soni ko'payib ketganini ma'lum qilgan. Rasmiy xabarda Piskent, Ohangaron, Bo'ka va Bekobod kabi hududlardan ham ko'plab ishga kirishni istovchilar kelgani aytiladi. Olmaliq shahar hokimligi mehnat yarmarkasining zudlik bilan yondosh yoshlar bog'i hududiga ko'chirilgani va tushga borib madaniyat saroyi oldidagi odamlar tarqalganini xabar qilgan. Video zudlikda tarmoq foydalanuvchilari e'tiboriga tushgan. Aksar odamlar ushbu video nafaqat Toshkent viloyati, balki mamlakatdagi ishsizlik darajasini ko'rsatib berishi haqida yozganlar. Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, 2020-yilning yanvar-iyun oylarida mamlakatning iqtisodiy faol aholisi o'rtasidagi ishsizlik darajasi 13.2% ni tashkil qilgan. 2019-yilning birinchi yarmida esa bu ko'rsatkich 9.1% ko'rinishida bo'lgan. Avgust oyida e'lon qilingan ushbu xabarda vazirlik koronavirus pandemiyasi mehnat bozoriga jiddiy ta'sir ko'rsatgani va qariyb 2 million o'zbekistonlik ishga muhtoj ekanini bildirgan edi. Bir vaqtning o'zida Eronning O'zbekistonga yangi tayinlangan elchisi Hamid Nayrabodiy o'zaro savdo-sotiq va turizmni rivojlantirish yo'lida ikki mamlakat fuqarolari uchun vizalarni bekor qilish tarafdori ekanini ma'lum qilgan. Elchi bu haqida Dunyo axborot agentligi bilan suhbatida aytib o'tgan. Nayrabodiy viza proseduralari yengillashtirilgan taqdirda mamlakatlar o'rtasidagi turizm misli ko'rilmagan darajada rivojlanishini ta'kidlagan. Elchining so'zlariga ko'ra, Eron O'zbekistonning ochiq dengizga chiqishi uchun eng qisqa va eng qulay yo'l hisoblanadi va shuningdek 80 million aholiga ega ushbu mamlakat o'zbek tadbirkorlari uchun jozibador bozor bo'lishi mumkin. Xalqaro maydondagi tahlilchilar dengizga chiqish imkoniyatlaridan mahrum O'zbekiston uchun jahon bozoriga eng arzon va qisqa yo'l Eron orqali o'tishi mumkinligini ta'kidlaydilar. 2019-yil dekabrida O'zbekiston investitsiyalar va tashqi savdo vaziri Sardor Umrzoqov bilan uchrashgan Eronning sanoat, konchilik va savdo vaziri Rizo Rahmoniy rasmiy Tehron Eronning shimoli, Fors ko'rfazi janubi va Shimoliy Afrikada joylashgan davlatlardan O'zbekistonga tovarlar kirib kelishi uchun hech qanday cheklovlarsiz tranzit yo'l ochib berishga tayyor ekanini ma'lum qilgan edi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari Ichki ishlar vazirligining ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi ishlarni ko'rib chiqish vakolatini sudlardan profilaktika inspektorlariga o'tkazish borasidagi tashabbusiga asoslangan qonun loyihasini qaytarganlar. Parlament a'zosi Rasul Kusherbayevning ma'lum qilishicha, qonun loyihasida yovvoyi nashalarni yo'q qilib yuborish choralarini ko'rmaganlik, it va mushuk boqish qoidalarini buzish, hayvonlarga nisbatan shafqatsiz munosabatda bo'lish to'g'risidagi ishlarni ko'rib chiqish kabi vakolatlar sudlardan profilaktika inspektorlariga o'tkazilishi taklif etilgan. Biroq Kusherbayevga ko'ra, deputatlarning aksariyati profilaktika inspektorlariga bunday vakolat berilishi inson huquqlarini ta'minlashda adil sudlovni amalga oshirishga zid kelishi, korrupsiya alomatlarining kelib chiqishiga olib kelishi, huquqni qo'llashda subyektivlik paydo bo'lishi, profilaktika inspektorlariga norasmiy rejalar qo'yilishiga hamda fuqarolarda e'tirozlar paydo bo'lishiga sabab bo'lishi mumkinligi kabi vajlarni keltirib, qonun loyihasiga qarshi chiqqan va loyihani qabul qilishni rad etgan.